Gapni qarang. Banda, ojiz banda. Allohni yaratgan maxluqlarining ichida eng ojizi inson bo'ladi. Eng ojizi inson bo'ladi. Har qanday hayvon bola tug'sa, undan turib yurib ketaveradi. Lekin insonni bolasi yotadi. 2 yilgacha onasi ko'tarib yuradi buni. 1 yil, 1 yil 10 oy bo'lib oyog'iga bosguncha turolmaydi o'rnidan. Eng zaif inson. Shu zaif, zarraga arzimaydigan narsani Alloh meni esimga olaman deyapti. Allohni esiga, zikriga kirish uchun ojiz banda nima qilish kerak ekan? Allohni zikr qilish kerak ekan, oson ekan. O'zi Qur'onda aytyapti: "Fazkuruni azkurkum." Ey bandalarim, meni zikr qilinglar, men sizlarni zikr qilaman. Ana o'sha arzimas bir zarra o'zini arzimas bir amali bilan o'zini yaratgan buyuk Xoliqni eslashiga sazovor bo'lishi, bundan katta baxt bormi? Bundan katta dunyoda baxt yo'q. Boshqa hech bir mavjudotga Alloh bu gapni aytmagan.